Hurmatli hamkasblar, demak ikkinchi hujjatimiz bu bugun prezidentimiz ish haqi, pensiyalar va nafaqalar miqdorini oshirish to'g'risida farmonni imzoladilar. Unda 1-apreldan boshlab pensiya va nafaqalar miqdori 1-maydan esa byudjet tashkilotlari xodimlarining oyliklarini oshishi belgilangan. Ushbu hujjatni hurmatli hamkasblar mazmun va mohiyatini ochib berish uchun so'zni Prezident administratsiyasi huquqiy ekspertiza va kompleks tahlil qilish departamenti rahbarining o'rinbosari Mansurbek Polvonzoda Olloyorovga beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Prezidentimiz imzolagan hujjatlari demak bir-biriga chambarchas bog'liq. Demak, birinchi hujjatimiz bizani bu fuqarolarimiz aholini xarajatini kamaytirishga qaratilgan hujjat bo'lsa, ikkinchi hujjat bu aholini, ayniqsa nafaqa oluvchi, demak, ijtimoiy to'lovlar oluvchi va byudjet tashkilotlarida ishlaydigan, demak, o'qituvchi, tibbiyot va boshqa soha vakillarining ish haqqini oshirishga qaratilgan farmon. Demak, bu farmon bilan 2023 yil 1-apreldan boshlab pensiyalar 7% oshirilyapti. Bunda pensiyani hisoblashni, demak, bazaviy miqdori oyiga 347 000 so'm etib, yoshga doir eng kam pensiya miqdori 677 000 so'm etib va nogironlik pensiyalari, jumladan ish staji to'liq bo'lmagan chog'dagi pensiyalarning eng kam miqdori, ya'ni ish staji kam bo'lgan, demak, nafaqa oladiganlarning pensiya miqdori, demak, 747 000 etib belgilanyapti. Nafaqa oshadigan fuqarolarimizga ta'sir etadigan aholimiz soni 4 million 400 dan tashkil etadi. Bu 1-apreldan oshadigan nafaqalar. Ikkinchisi, bu 23 yil, bu yil joriy yildan 1-maydan, demak, bu byudjet tashkilotlari xodimlarining ish haqi miqdorlarini oshirish 7%ga oshirish bo'yicha farmonda ko'zda tutilgan. Bunda, demak, mehnatga haq to'lash eng kam miqdori oyiga 980 000 etib va bazaviy hisoblash miqdori esa 330 000 so'm etib belgilanmoqda. Demak, bu bilan qariyib 2 million nafar byudjet tashkilotlari, shifoxona, demak, maktab, bog'cha va boshqa ijtimoiy sohada ishlaydigan xodimlarni oyligini oshirish bilan bog'liq. Bunga umumiy qilib byudjetda 8.1 trillion so'm qo'shimcha mablag' ajratilyapti. Nimaga bu hujjatlar bir-biriga chambarchas deyapman? Ko'pincha, demak, ish haqi oshgan payti bozorlarda, aholimizda, boshqada narx oshadi degan, demak, kutilmalar bo'ladi. Lekin bu kutilmalarni yengillashtirish, ya'ni minimallashtirish maqsadida birinchi aytib o'tilgan hujjat ham qabul qilingan, ya'ni bu bojxona bojlarini kamaytirish bilan bog'liq hujjat. Bu hujjatni, demak, daromaddan oshirish va bojlarni kamaytirish bilan bog'liq hujjat oylik oshish davrida narx-navoni oshib ketishini minimallashtirishga ham qaratilgan.